2017 yil Turkiyadan O'zbekistonga deport qilingan Avazov Erkinning kassatsion tartibda sudi bo'lib o'tgan. Avazov Erkin 2017 yil dekabr oyida O'zbekiston Respublikasi konstitutsion tuzumiga tajovuz qilishda ayblanib 15 yilga hukm qilingan edi. Demak, bu sud jarayonini uning opasi Baxtishod Avazova kuzatib borgan. Baxtishod opa, qanday bo'ldi bu kassatsion sud? Sud bo'ldi. O'sha mana bu advokatimiz so'radilar, mana bu telefondagi qurol, rasm, mana shunaqa narsalarni isbot qilish uchun balki telefondan telefonga o'tkazgandir, qani mutaxassis chaqiringlar deb advokatimiz so'radilar sudyada. Sudga mutaxassis keldi ikkita. Telefonni hamma o'chirilgan, hamma narsasi o'sha telefon olingandan buyon ishlatilgan narsalar chiqayotgan, ostanayot qilsak hech qanaqa qurol chiqmadi, rasm ushlagan hech bir narsa chiqmadi, O'zbekistonga qarshi biror bir narsa chiqmadi, yomon narsa chiqmadi telefondan. Uni mutaxassislar aytdi u narsani sudyaga. Sudya bu narsalarni e'tiborga oldimi? E'tiborga oldimi, olmadimi, uni bilmadim. Jim eshitdi lekin. Ya'ni bu ayblar kim tomonidan qo'yilgandi? Ya'ni ukangizni telefonida o'sha avtomat ushlab tushgan surat, yana boshqa ayblar. Bu ayblar SMBdagi tergovchi Iftixor Sharipov bo'lgan, o'sha tarafdan qo'yilgan moddalar, ayblovlar. Ya'ni isbotini topdimi bu o'sha qo'yilgan ayblar, moddalar? Mani kuzatishim bo'yicha bu isbot bo'lmadi. Chunki telefondan chiqmadi. Men o'zim ham mutaxassislardan so'radim. Ko'rdinglarmi, hech qanaqa yo'qmi? Yo'q, mana sudga daje ko'rsatdi, unaqa rasmlar yo'q deb. Advokatimiz ham guvoh, hamma guvohlar bor edi o'sha yerda. Agar yo'q bo'lsa, Iftixor Sharipov DXX tergovchisi bu ayblarni qayerdan olgan bo'lishi mumkin? Endi bilmadim u nimaga asoslanib buncha narsani, ayblovlarni qo'yib tashlagan. Birinchidan, 2 oy Turkiyada ushlanib turganda keyin kelgan, o'z jo'natilgan, yuborilgan. U bir o'zi uchib kelmagan, o'zaro o'zi kelmagan, uni ushlab kelingan, uni oldida hech qanaqa kitob, O'zbekistonga qarshi da'vat qiladigan kitoblar bo'lmagan. Sizni ukangiz Turkiyadan deport qilingandan keyin, ya'ni o'sha Turkiya ichki qoidalarini buzganlik uchun ushlab deport qilingandan so'ng nimalar bo'lgan? Ya'ni Toshkentga kelib tutintuv o'tkazilganmi, yonidan bu narsa topilganmi, qachon topilgan bu narsalar? Men ukam 22 iyun kuni Turkiyadan O'zbekistonga yuborilgan. Yuborilgan samolyotdan mashinaga o'tirg'izib Toshkentga milliy xavfsizlikka bir kecha ushlanib turilgan ekan. Bir kecha ushlanib turilgandan keyin Qarshi tumanidan Toshqulov Umar degan o'sha Qarshi tumanidan ichki ishlardan kelganda Nexia bilan kishanga solib olib ketgan Qarshiga. O'sha Qarshida ichki ishlarda 7 kun ushlab turishgan. Birinchi kun kelganida akt tuzilgan, yonidan hech narsa chiqmadi, topilmadi, yonida hech narsa yo'q deb. Faqat kiyim kechagi bo'lgan qora sumkada. Bir haftadan keyin ishda esim bo'lganda yonidan da'vat qiladigan kitoblar, O'zbekistonga qarshi bir qanaqadir kitoblar, disklar, rasmlar, qurol ushlangan rasmlar telefonidan chiqdi deb ayblov qo'yilgan. Bir haftadan keyin boshqacha akt tuzilgan. Bu ikkita akt tuzilganligi to'g'risida sizlarda qandaydir isbot yoki dalil bormi? Bor, qo'limizda bor, ikkita akt ham bor bizada. Bunga tergovchi Iftixor Sharipov qandaydir izoh beryaptimi? Ya'ni gaplashdilaringizmi u bilan? Yo'qmi? Nima uchun bunday? Yo'q. Yo'l tutayotgan. Yo'q, u bilan gaplashganimiz yo'q. U sudga kelgani yo'q, uni lekin advokat so'radi, mana shu narsalarga oydinlik kiritish uchun mana shu xodimlarni chaqirishingizni so'rayman deyishdi, ular qatnashmadi. U Iftixor Sharipov kelmadi lekin. Lekin o'sha SMBdagi ikkita guvoh keldi, o'sha ikkita guvohdan sudya so'radi. Sen avval mana bu odamni taniysanmi dedi, ukamni ko'rsatib. Yo'q, tanimayman, birinchi ko'rishim dedi ikkala guvoh ham. A samatga qo'l qo'yib, yonidan mana shu narsalar chiqdi deb qo'l qo'ygansan-ku dedi. A biz ham bunaqa narsalarga ko'p qo'l qo'yganmiz dedi. Sen kelganingda dedi, savol berishdi. Mana bu narsalar bor edimi stol ustida? Kitob yoki qanaqadir rasm, disklar yo'q, hech narsa yo'q edi. Akt tayyor, aktga biz qo'l qo'ydik, chiqib ketdi dedi. Ikkita guvoh. Men bu odamni tanimayman, birinchi ko'rishim dedi, ukamga qaradi dedi. Keyin sudya, "Znachit, sizlar hech narsani bilmaysizlar, просто так qo'l qo'yib chiqib ketgansizlar?" deb savol berdi sudya. "Ha" dedi. Keyin sudya, "Sizlarni uylaring kuyib ketadi, sizlar mana bunday aybsiz odamga qo'l qo'yib aybsiz odamni aybdor qilib yuboryapsizlar" dedi sudya. Bir og'iz shu gapini aniq esimda sudyani.
Ette ham sizlarni o'zlaringa ham tushishi mumkin shu narsa boshlaringa. Ikkinchi hayotda bunaqa ko'rmay turib, o'qimay turib hech narsaga qo'l qo'ymaylar dedi sudya. Sudya mana shu holatlar o'z isbotini topmadi deyapsiz. Shundan keyin qanday hukm chiqardi ukangizga? Shundan keyin 15 yilida 10 yil 2 oyga kamaytirishdi. Ya'ni sizlarga izoh berdimi nima uchun kamaytirilganligi yoki nima uchun oqlanmaganligi to'g'risida biror bir izoh oldilaringizmi? Yo'q, shuni hukmda o'qishdi, tez-tez moddalarni o'qildi, oxiri 10 yil 2 oyga qisqartirildi deyildi. Siz bu hukmdan rozimisiz? Nima noroziman bu hukmdan, chunki men ukamni qandayligini bilaman, biz ukam ham oilamiz, O'zbekistonni biz hurmat qilamiz, konstitutsiyani hurmat qilamiz. Men noroziman, lekin qo'limdan hech narsa kelmaydi. Ukangiz tergov davomida o'z aybini bo'yniga olganligi aytilyapti. Nima uchun aybini bo'yniga olgan agar aybsiz bo'lsa? Boshida aybini bo'yniga olmay, qiynoqlarga chidab o'tirgan. Men borib ukamni ko'rsatinglar deb meni ham chaqirishgan. Iftixor Sharipov, men onam bilan borib o'sha esimda ertalabdan kechgacha o'tirardik biz. Pasportimizni olib kirib ketgan. Pasportimni olib kirib ukamga ko'rsatganda, mana opang ham meni qo'limda. Hozir agar rozi bo'lib mana shu narsalarga qo'l qo'yib bermasang, opangni oldinga yechintiramiz, o'zimiz bilgan ishni qilamiz, ko'zingni ol degan. Ukam olib keling, qancha qog'oz bo'lsa, men qo'l qo'yib beraman, roziman deb, mana asrab ukam rozi bo'lgan.